Jalaquduqliklar diqqatiga! Ro'zg'orni arzon, lekin sifatli qilsa bo'ladimi? Ha, albatta bo'ladi. Bu joyni hammamiz juda yaxshi taniymiz. Chunki Jalaquduqda eng birinchi arzon do'kon aynan mana shu yerda ochilgan. Narxlar esa shunchaki bomba. 5 mingdan 20 ming so'mgacha. Kundalik ehtiyoj mahsulotlari, oziq-ovqatlarni ham bu do'kondan topa olasiz. Arzon, sifatli, kerakli mahsulotlar barchasi bir joyda jam bo'lgan. Bu yerda bolalar issiq kiyimlari ham sotiladi. Bu do'kon Jalaquduq ayollari uchun juda qulay. Ro'zg'orni tejamkor yuritish uchun a'lo tanlov hisoblanadi. Siz ham sifatli mahsulotni arzon narxda olishni istasangiz, ro'zg'orni oson va tejamkor yuritmoqchi bo'lsangiz, unda bu do'kon aynan siz uchun. Jalaquduqda joylashgan 100% hammaga tanish hamyonbop do'kon. Jalaquduq Obzor tavsiya qiladi. Kelib ko'ring, o'zingiz baho bering. Qo'shimcha ma'lumotlarni quyidagi raqamlar va Telegram manzillaridan olishingiz mumkin. Bilasiz-a, Jalaquduq Obzor tekshirib sizga tavsiya qiladi. Manzil: Ishonch savdo markazining yonginasida. Jalaquduq Obzorni kuzatishda davom eting. Biz bilan birga tejamkor bo'ling.